Assalomu alaykum kanalim a'zolari, Safiya taomlari kanaliga xush kelibsiz. Bu videoni aslo o'tkazib yubormang. Albatta bekijonlar uchun juda ham foydali video bo'ladi. Bugun men sizlarga tok bargini bonkalarga yopishni ko'rsatib beraman. Ertalab tongda turib, barglarni terib, tog'oramga joylab qo'ydim, ozgina solib turishlik uchun. Bonkani, krishkani oldindan steril qilib olganman, hurmatli bekalar. Barglarni dumchalarini kesib taxlab tayyorlab oldim. Agar barglar chang bo'lishi mumkin yoki biror nimalar tekkan bo'lsa, suv tekkizmasdan suvoq, ya'ni quruq salfetkada yaxshilab artib olsanglar bo'ladi. Faqat suv tekmasligi kerak barglarimizga. 5 ta, 6 ta yoki 7 ta, 8 ta bargni ustma-ust qo'yib, chiroyli qilib o'rab, bonkamga joylab oldim. Qo'lim ozgina kirishi qiyin bo'ldi, bonkam kichkinalik qildi. 4 ta, 5 ta bargni yana xuddi shunaqa qilib qo'yib, chiroyli qilib o'rab, qisqich yordamida bonkamga joylab oldim. Hurmatli bekajonlar, bu videoni men oldin ko'rsatib berganman. Yana talablarga binoan boshqatdan ko'rsatib bering degani uchun yana video joylashga harakat qildim. Mana barglarni bonkani ichiga solib oldim. Steril qilingan krishkamni ustiga qo'yib, bonka yopgichim bilan chiroyli qilib bonkani yopib oldim. Mana qish uchun tok barglarimiz tayyor. Xudo xohlasa qishda ochib o'zingizlarga do'lma qilganimni ham ko'rsatib beraman. Agar bu video sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, juda ham xursandman. Kanalimda yangi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Hurmatli bekajonlar, bundan da chiroyli videolar, foydali videolar hali oldinda. Ko'rishguncha.